shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Boburning 538 yilligiga bag'ishlanadi. Jizzax viloyati Zafarobod tuman xalq ta'limi bo'limi xodimlari tomonidan tayyorlandi. Charxning men ko'rmagan jabru jafosi qoldim u. Xasta ko'nglim chekmagan dardu balosi qoldim u. Meni xor etdi-yu, qildi muddaini parvarish. Bahridun parvarning o'ziga muddaosi qoldim u. Meni o'ltirdi jafoyi, javr birla ulqiyosh. Endi turgizmak uchun mehru vafosi qoldim u. Osh o'lg'och ko'rdim o'limni o'zimga ey rafiq o'zga ko'nglimning bu olamda xarosi qoldim u. Toli yo'q jonimga baloliq bo'ldi har ishniki ayladim.